Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar. Barchalaringizga kattakon rahmat degan holda bugun video syomkamizni yana Kattaqo'rg'on shaharini o'zidan olib boryapmiz. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridan. Sababi akalarimiz kommentariyada yozishgan edi. Bizlar tomonlardan ham video syomkalar chiqaring deb. Hozir bu magazinimizga keldik. Motor moylari, mashinamizga zapchastlar bor ekan. Hozir narxlari bilan sizlarni birin-ketin tanishtirib o'tamiz. Bu tomonimizda akkumulyatorlar har xildan bor. Hozir narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana hurmatli obunachilar, hozir Ibrohim akamizni o'zlari tanishtirib o'tadi narx-navolar bilan. Barchaga assalomu alaykum. Biz mana Samarqand viloyat Kattaqo'rg'on tuman Kattaqo'rg'on shaharchasini o'zida joylashgan zapchast bozorida turibmiz. Akkumulyator masalalarda narx-navolar bilan qiziqtirib chiqaman. Tanishtirib chiqaman. Bu olmishlik. O'zimizda Samarqandda chiqayotgan akkumulyator. Yaxshi 9 oy, 10 oy ishlab beradi. Kistabop akkumulyator. Mana bu qaynar Qozog'istonniki. 75 taligi. Bular 750 ming, 800 ming atrofida chiqadi. 3 sezongacha, ya'ni 3 yilgacha ishlab beradi. Narxlar bilan ayting. Mamut bor keyin Turkiyaniki. 65 amper, 12 volt. Turkiya O'zbekiston sammesida chiqaradi. İşleş sıragı 2 yıl, 2 yarım yıl işle bir yaptı. Narxı 650 bin sum çıkardı. Tak, bu 750 bin sum çıkardı, bu 550 bin sum çıkardı. Bir iki on garantiyamız, yani kaytar ol sıragımız 6 oydan 12 oy müddet geçer. Mabodo şu berilgan kafolatimiz ichiga atkaz qilsa, zavod qilmay qolsa, hech qanaqa muammo problemasiz almashtirib beramiz. Keyin bularimiz mana traktor, zil 53 kamazlarga 90lik 90'lik akkumulyatorlarımız var. Böyle gelip kutu şimdi 6 ay garantiyeden 850 bin sum, 900 bin sum. Mustang Türkiye'nin ki. Dost bu Kariski. Böyle gelip 2 yıl, 3 yıl işlep bir adı. Yigitle mazakıl işleti yapmış o parakalarımız. Yakşı akkumulyatorlar. Ben de bir de motor moylarımız bilenim tanıştırıp çıkamam. Manol Classic 10'ge 40. Yani bir krugdan hoşken maşinalarımız için. Böyle 210 bin sum. Mayli xaridorlarimiz uchun filtrda ichiga bonus qilib beramiz. Super power makinglarimiz bor 10ga 40. Bular ham yaxshi 7000 8000 probeg yurib beryapti, yangi mashinalarimiz ham solyapti. Bular 260 ming so'm chiqadi. Keyin mana bu yerda Takayama bor, Yapon, ya'niki 280 ming so'm chiqadi puli. APS S class fermaniki bor. 10ga 40 bu ham 7000 8000 probeg beryapmiz. Bular ham ishlash jarayoni ham yaxshi. Bunda motorda hech qanaqa shum ham yo'q. Erta nima deydi, keyingi zaminagacha ham moy qoraymaydi. Bu moylarimiz ham zo'r. Mana bu yerda hamma biladigan Hyundai'larimiz bor. 10ga 40imiz ham bor, 5ga 30imiz ham bor. 210 ming so'mdan chiqadi. Arzonlashtirgan biz hozir aksiya ketyapti. Koreonlarimiz bor. Hyundai'imizning narxi o'sha aytganimda 210 ming so'm. Mayli bonusga filtr ham qo'shib beramiz bularga. Koreon Koreyaniki chiqyapti, mana ko'rsatib ham qo'yibdi. 4 taligi 10ga 40 8000 probeg beryapmiz. Bular 230 ming so'm chiqadi. Bu aytganimda filtr bonus qilib beramiz ichiga. Yana 1 litrdan xohlagan zavodchi antifrizlarni tanlab olishlari mumkin, ichiga bonus qilib beramiz. Keyin Zik 5ga 30imiz bor. 220 ming so'm qilib beramiz. Xaridor klient bo'lib qolsalar 5000 probeg beramiz. Yana qaysilaridan ko'rsatib. Mana bu yerda Valiskomiz bor. 10ga 40, 240 ming so'm puli chiqadi. Bonus filtr qilib beramiz. Korea variant 8 mingdan 10 minggacha probeg beramiz. Xuddi shunda Total fermamiz bor. 9 mingligi bor, 7 mingligi bor. 5ga 30 probeg. Yangi mashinalar uchun filtr bonus qilib beramiz. 250 ming so'mdan qilib beramiz. Doimiy mijozlar uchun. Keyin mana bu yerda Speedmit. Ya'ni Speedmitimiz bor, Epsent, Enoch Pratik, Dubai variantlarimiz bor. Agar bir oy ichida yoki 2 oy ichida deylik 4 million, 5 million so'mgacha bitta xaridor mana shu moydan xarid qilsa, Dubayga chipta bizani firmamizdan qilib beramiz. Yo, Kariski yangi variant chiqdi, 10ga 40, BMW APSL KF versiyaniki premium 8 mingdan 10 minggacha probeg beryapmiz. 230 ming so'm chiqadi. Hamma moylar bizda kelishtirilgan narxda. Bozordan arzon qilib beramiz. King assortimentining har xil akkumulyatorlar ham. Mana bu akkumulyatorimiz
132 amperli 12 volt. Ya'ni mana bu Zil traktor shunaqa texnikalarga 8 oydan 1 yilgacha kafolat beryapmiz. Narxi 1 million 400 000 so'm chiqadi. Yil to'r yil xizmatsizlik qilib beradi. Bu Bars Qozog'istonniki 220 amper 1 million 700 000 so'm qilib beramiz doimiy mijozlarga. Bu yer traktor. Traktor, KAMAZ, Zil 53 ketaveradi katta texnikalarga. Bu tak Cayman Yaponiyaniki chiqyapti. 10 so'mga ayta qolaman. 1 million 970 000 so'm qilib beramiz. Bu kodi bu. 1 million 970 000 so'm qilib beramiz. 1 yil chista kafolat garantiya talon pechati bilan qilib beramiz. Ishlash sirog'i 3 yil, 4 yil ishlab beradi. Tak, mana bu yerda pachumniklarimiz ham bor. Hamma polka to'lgan. Yengil mashinalardan tortib katta texnikalargacha xohlagan razmerdagi, xohlagan turdagi, xohlagan assortimentdagi pachumniklarimiz bor. Keyin katta-katta motorlarga, generatorlarga, katta-katta zavod texnikalariga ham buyurtma asosida ham qabul qilib, yetkazib berish dastavkasi ichida qilib beramiz. Tak, mana bu polkamizda osvetitellarimiz bor, har xil turdagi, katta, kichik, rang, hid bir xil qilib 30 ming so'mdan standart qilib beramiz doimiy mijozlarimizga. Yana yaqinda Xudo xolasa polka zakaz qilganmiz, boshqa turdagi assortimentlarimiz ham keladi, osvetitel, hid sezonga qarab tayyorgarlik ko'ryapmiz hozir. Kelishtirilgan narxda qilib beramiz. Tak, manzilimiz Samarqand viloyat, Kattaqo'rg'on shahar mikrorayon hududida joylashgan zapchas bozorimiz. Kelaverasizlar, mana reklamalarimiz, magazinimiz, telefon nomerlarimiz. Hali yana mijozlarimiz uchun ekranni pastida yana bir nomer qo'yamiz. Qiynalmaysizlar. Har xil assortimentlarimiz bor, kelishilgan narxda yoki telefon qilsanglar, dastavkasini ichiga qilib yetkazib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, narxlar bilan tanishib o'tdingiz. Manzil Samarqand shahar, Kattaqo'rg'on, Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahrida yuzda. Telefon nomerlarini afsonada yozib qoldiramiz, albatta. Telefon orqali bog'lanib, yer narxlar bilan yana kelsangiz bo'ladi. Sog' bo'lingiz, salomat bo'lingiz, sizlar uchun hamisha xizmatdamiz.